Mening yurtim telekanalida salom Navruz marafonu davom etadi. Barcha yurtdoshlarimizga yana bir bor Navruz muborak bo'lsin deymiz. Va albatta ko'rib turganingizdek bir emas, naq 4 nafar boshlovchi, qolaversa 2 nafar aziz mehmonlarimiz bilan birgamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bugungi ko'rsatuvimizda, bayram marafonimizda buxorolik iste'dodli ijodkorlar ham ishtirok etishmoqda. Sizlar ularni yaxshi taniysizlar. Xushovoz xonanda Ilyos Arabov. Yana bir mana iste'dodli xonandamiz Gulshan Xon. Bayramlar muborak bo'lsin. Bayram muborak. Rahmat. Rahmat. Sizlarga bayram muborak bo'lsin. Buxoroni ifori kelib turibdi-da. Albatta, hozir hamma joyda bayram, Navruz. Hozir haligi bayram kayfiyat juda ham ko'tarinki ruh kayfiyatda. Yes, salomat bo'lsin. Sog' bo'lsin. Salomat bo'lsin. Keshin. Xo'sh, bayramga tayyorgarlik qanday kechdi va mana shu bugungi bayram shukuhini yana qayerlarda kimlarga chiroyli bir qo'shiqlaringiz orqali o'z tilaklaringizni izhor qilmoqchisiz? Bayram hali aytdim-ku, juda ham kayfiyatimiz a'lo darajada va qolaversa biz o'sha ansamblimiz bilan, ya'ni guruhimiz bilan boradigan joylarimiz juda ham ko'p, xalqimizga borib xizmat qilamiz. Qo'shiqlarimiz albatta mavrigidan boshlanib, buxorocha mavrigidan boshlanib qolaversa, o'zimizni yangi qo'shiqlarimiz bilan ijro etamiz, ularni ko'ngillarini olishga harakat qilamiz albatta. Ko'ngillarini oldingiz ham, ko'rdik, buni bildik. Endi boya shu Navruz ayyomi tong sahar ijodkorlar bar baribir uyg'oq bo'ladi-da. Ilyosjon do'stimizga qo'ng'iroq qildim. Kelishingiz kerak. Yodingizdami dedingizmi? Yodingizdami deb qo'ng'iroq qilsam, Anvar aka bir roga bora olaman dedilar. Uylarida tumonat odam ekan. Navruz kuni bular qamu qarindoshlar, do'stlar, xoroliklar jam bo'lib, ovqatlar yeb, bir-birlarini tabriklab, unda kuy qo'shiqlar avjida bo'lar ekan. To'g'rimi do'stim? Albatta, bugun mana uyimizda juda ham ko'p mehmon bor. Bugun mana qo'shaloq bayram desa ham bo'ladi, chunki mana bugun yakka yagona singlimni tug'ilgan kuni. Rahmat, fursatdan foydalanib mana shu singlimga uzoq umr, baxt, saodat, farzandlarini rohatini ko'rishini tilab qolaman. Boshimizga ilohim sog' bo'lsin. Qolaversa butun O'zbekiston ahlini, yurtdoshlarimizni mana shu bayram bilan tabriklayman. Bunaqangi bayramlarimiz har kunimiz shunaqangi bayram bo'lsin. Ilohim, aytganingiz kelsin. Endi tabiiyki, bayramlarni Buxoro mavrigisiz tasavvur etish qiyin. Bayram bayram deb bo'lishi uchun kuy qo'shiqlar avjida bo'lishi kerak. To'g'ri. Xo'sh, bugun eshitamizmi mavrigilarda? Jonli ijroda. Albatta, bunday davrada jonli ijro qilmasa agar uyat bo'ladi. Uyat bo'ladi. Shu uchun men muxlislar kechirmaydi. Albatta, hali eshikdan kirib kelganimda albatta tambur bilan kirib kelaman-da. O'shanga bu sizni hamrohingiz-da? Albatta, men o'ylaymanki, biz tamburssiz hech kim tanimaydi shekilli. O'shaning uchun o'zim bilan olib beraman, hali tamburchi bo'lay degan. O'shanga hozir mana Gulshan opa bilan birgalikda xudo xolasa. Yo, shu so'ramoqchi edim. Siz Buxoroni qaysi tumanidansiz? Men asli tug'ilgan tumanim Vobkent tumani. Tug'ilganim. Gulshanxon, men Buxoro tumanidanman. Bizni tumanimizda shaharga yaqin bo'lganimiz uchun tojikcha ko'proq gaplashadi. Ilyosjon ham gapiradi. Gapsidan kiraman. Mayli. Men hamma Navruz olamkati tabrik mukunam. Hamma xonadon ochib sog'lik, tinch, salomatlik talabam. Shunga ham muborak shavat. Rahmat, rahmat. Hamma muborak shavat. Yo'q, men Samarqanddan. O'shanga biz mana hozir Buxorolik bo'lganimiz uchun haqiqatan ham endi bayramona kayfiyat ko'tarish uchun maqomlar ham aytsak bo'ladi, lekin biz bugun aynan o'sha buxoroliklar nomidan butun yurtdoshlarimizni o'sha mavrigi bilan tabriklamoqchiman. Yashaylar, Buxoroning san'ati juda go'zal-da. Har bir hududimizni o'ziga xos bo'lgan san'ati bor. Mana Buxoroga borib ko'rsatuv tayyorladik. Buni guvohi bo'ldik. Yana bir bora. Oy, raqqosalar shunday chiroyli liboslarni xiromga tushadi. Liboslar kiyib, boshqa dunyo. Sozandalar, kuy qo'shiqlar. Oh, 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 juda go'zal. Bugun ham mana shu omon-omon dasturida qolaversa bayram marafonimizda muxlislarimiz jonli ravishda bu san'atdan bir shingil bahramand bo'lishsa nur ustiga nur bo'lardi. Ming marta gapirgandan ko'ra bir marta eshitgan. Sizlarni raqsga taklif qilamiz. Biz o'tirgan joyda ham o'ynayveramiz. Albatta, o'tirgan joyda yo'q. Albatta, bo'lib ketdik. Muxlislar doira ham usul berib turadi. Rahmat. Qani ketdik. Hay jon yoraman.
Haydat! Ey matlubanam! Ney? Ey khalil abadan şam ya raman nasibam! Hay can ya! Kerdem besat hayal ندیدم جمال یار شنگ این هم نشد میسره وای سودای خان ای جانی من جانانی من ای جانی من جانانی من ای دل بری رنای من ای دل بری Rancidaye azman günah çiğdaye azman günah çiğdaye dilber yeganeyim abadi zamaneyim ya marubu bahane ya biya bahaneyim dilber yeganeyim abadi zamaneyim ya marubu bahane یا بیا بهانه ای من بیا بیا نازک بدن عقل بر یگانه ای من آفت زمانه ای من آفت زمانه ای من درد دلم دوا کن دل بر یگانه ای من بیا بیا نازک بدن آفت زمانه ای من دل بر یگانه ای من آفت زمانه ای من یا مرو بر بهانه یا بیا بهانه ای من دلبر یگانه ای من آفت زمانه ای من یا مرو بر بهانه یا بیا بهانه ای من در عجب و عجب با من در عجب است یاره من در عجب و عجب با من در عجب است یاره بر حسن جمال تو شدم دیوانه یاره من در عجب و عجب با من در عجب است یاره دوستم که روم در بغلت سر ما نمیانه من در عجب و عجب با من در عجب است یاره دیوانه شدم خلق جهان میداند یاره من در عجب و عجب با من در عجب است یاره شاید که تو را نصیب من گرداند یاره من در عجب و عجب با من در عجب است یاره من در عجب و عجب با من در عجب است یاره من در عجب و عجب با من در عجب است یاره آفرین آفرین گپ پولشون کماس جدیم چرالی اجرا بود دوراماز دیگه بزا آیور سیره بولر اگر جدیم بر جمع آمود جمع گروه تسیه بولر گنه جدیم چرالی چکارده ایلیاس اگه منو شو اورنده بر سوال تقلده ده اوز بخاران اوزگیرشه شرن قاچرملر بار شو حقه ده توختال سنگیز باشقه منو ولایتلر ده هم اوزگیرشه قاچرملر بار لیکن بخاران اکی خانه قدر شرن بولده اجلال تراده اجلال تراده یعنی بر نرسه بار که اگر براون مختموخش بزنگ براون مختموخش بزنگ تاجیک تلده فارس تلده گپرگین دید اگر براون سکموخش بزنگ نمه بسیم نیمس تلده گپرگین دید اوشنگی اوشنگ که بخارون اوزگی ارشه شیوست بار اوشن اوچنم شرن لگی اوزگچه لگی مثلا مثلا اوشن بخارون کب شیوستی هم حاضر ارف باب قال ده حاضر ایبی خای اولمش مرسن که دیگم خیرسه خیرسه نی مالدن کب گپر المسته حاضر این ارف که ایلنده بو حالی که هزل اوماس قلب گپرشی یپده هزل چه؟ هزل چه؟ ایک خیل تلده گپرلده هم اوزبیک تلده هم تاجیک اینن بخارا تلده ایلده تاجیک دیب اجرتل میده مثلا تاجیکستان تاجیکست باش کچه را؟ باش کچه
Aynan o'sha Buxoroni shevasi Buxoro tilida gapiradi. Chunki men ko'p hali eronliklar bilan forscha gaplashganimizda yoki o'zi o'zga o'sha forsi zabon mamlakatlar bilan gaplashganimizda ular aytishadi-da, sen buxoricha gapirasan. Biz deydi forscha tojcha gaplashamiz. Aynan o'sha ular ham tan oladi bu narsaniki, Buxoroni o'ziga yarasha tili ularda ham bilinib turadi-da, ular eshitganda ham. Shu uchun menimcha shirin tuyulsa kerak. Juda chiroyli, chiroyli. O'ziga xos shevasi bor-da. Buxoroga borganimizda ko'p o'rganib ham kelamiz. Keyin aynan o'sha ohanglar, haligi so'z iboralarini ohanglari o'zgacha-da, haligi pastga tushadigan joyda tepada tepaga tugaydi misol uchun. Ha, to'g'ri. O'sha keyin biz ozgina sal o'zgarib ham qoldik shekilli, lekin baribir bilishadi. Bilinibdi. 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 Ko'cha kuyida yoki taksiga o'tirsa agar assalomu alaykum aka yaxshimisiz sizmisiz chorsiga desa agar Buxorolikmisiz deyishadi. Shevadan. O'zgartirganimiz bilan baribir o'sha talaffuzda o'sha hali Buxoro lahjasi sezilib turadi. Sezilgani yaxshi lekin baribir. Albatta uni biz o'zgartirishga harakat qilmaymiz hech qachon. Qani Buxoro shevada bir gaplashib ko'ringlarchi. Eslanglar qani ancha bo'ldi kelganingiz. Ana imroz bayram. Buxoro shi o'zbek. O'zbek. Ha, o'zbekchasigami? Ana. O'zbekchasigami? Tabiiy hol o'zi. Ha, bo'ldi xay. Endi Ilojjon, bugun bayram ekan. Tamam. Shu bizning uyimizga onangizni olib kelasiz. Bizanikiga mana onmani onam bilan ikkovlari bir bayram qilib o'tiramiz. Chaqchaqlashib. Chaqchaqlashib. Ikkovlari bir duo qilib, chaqchaqlashib. Kerakligini so'rang uylarni. Ha, uyimizmi? Adresingizni ayting. Adresimizni. Bizanga xolamni olib kelasiz-da. Bo'ldi, tamom, xudo xolasa. Hay, bayram. Hay. Hay. Bular unutib qo'yishdi Buxoroga shevani. Lekin inson nima bo'lganda ham o'zini o'zligini yo'qotmasligi kerak. Samarqand saykali ro'yi zamin است بخارو قبته اسلام دین است. بگن کاری هم بخارالیلر هم سامرکانیلر میخوان بروشته. بتو اوزبیکستان منشوند کفته منشو استودیام ازه منشو نمایان بولیم. نمایان بولیم. کلایت لرگی بارش شرط مس. منشو استودیام ازه دن. یه باربم کیل دی. یه دوم ایت من ده. یوتیوب لرگی بارش شرط مس. بارگانیگی زه تورس بزگه براز گن علام کلده. هیت سه آمار نوزی که تو کلورد من اوز لرگی کرشت اوز آیا لرگی بلند بزنی یا کلار. تور Buxoro o'zini o'sha urf-odatlari, milliy qadriyatlari, an'analari va go'zal shirin taomlari bilan ajralib turadi. Endi biz bilmagan yana qanaqangi bir urf-odatlari bor, qanaqangi bir qadriyatlari bor. Misol uchun olaylik, to'y marosimi qanday kechadi? To'y marosimi ana kelin topiladi, kuyov topiladi deydi. Kelin to'y. Nima uchun 40 kecha 40 kunduz to'y bo'ladi axir Buxoroda ham? Ha, hali ham hali ham mana bor, to'g'ri. Mana ayollarning davrasi fotiya deydilar. Fotiha to'y bo'ladi. Unda faqat ayollar bo'ladi. U yerda zanglarni shundoq bog'laymiz. Ayollar faqat ayollar anaqa bo'ladi. Nima chiqiladi? Bir-birlariga muhammadxonlar bo'ladi. U bitta to'y bo'ladi, ayollar uchun bo'ladi. Keyin ertalab padaroshi deydi uni. Erkaklar o'sha o'sha nima bo'ladi? Osh beradi. Ota osh beradi. Padaroshi deydi. Masalan, osh deymiz-ku, bizda uni padaroshi deydi. Keyin bu to'y bo'ladi, nikoh bo'ladi. Padaroshida yana bir qo'shimcha qilib ketdi. Padaroshining ichida yana jomapo'shon degan jomapo'shon kiyim kiydiradi. Kuyovga bu kiydirish, haligi to'n sarpa kiydirish marosimi ham o'sha padaroshida. Avval kiyovni kiydiradi-da. Bularda. Ularda avval kiyovni kiydiradi. Bizga yoqadigan joyi o'sha kiyovga chopon kiygizadigan va rosa qistir-qistir bo'ladi. Odamlar niyat qilib, "Bizga mana shunaqa to'y qilaylik" deydi-da. Shunaqa joy borki, nikoh. Hamma ijodkorga yoqadigan joy. Nikohdan keyin mana kelinni olib ketishmaydi. Yana kelinni uylariga olib borib qo'yishadi, kuyov ham o'zini uyiga. Bu kunisi ertalab kechki pasmida o'sha nikohdan keyin. Bu kunisi ertalab kelishadi, keyin kelinni haligi narsalarni hamma sandiq anaqalarni olishadi. Keyin kelinni o'sha rozi qilib ota-onasini, keyin kelin furoron deydi uni. Kelinni uylariga olib kelishadi. O'sha shunda oyoqlarini haligi mashinadan tushayotgan paytda o'sha yerni nimada qo'y so'yadi. Qo'ydi nima? Ana bu bitta nima bo'ldimi? Qara, to'yni bar davomligini ko'ryapsiz, hali tugagani yo'q. Yo'q, hali kelin keldi, endi boshlanadi. Xullas, kelin olib kelishadi, yana u ham to'y, uni kelin furoron. Keyin bir haftada, 3 kundan keyin
kelinni chalarga joyg'undaron bor. Nima bor? Hali shu joyg'undaronda oldin 3 kunda qarang salomga borsadi. Joy yig'di degan. Ha, joy yig'adi. Salomga boradi. Kuyov salom deydi uni. Kelinni uyiga olib kelishadi kuyov. Kuyov salom bormi? Kuyov salom. Yo, endi kuyov domod salom deydi uni. Yo, uni salom qilmaydi. Qaynota qaynasi bilan ko'rishadi kuyov. Shunaqa marosimning nomi kuyov domod salom degan. O'sha yerda keyin kuyovni ana qilishadi, mehmon qilishib kuyovga atagan narsalarni beradilar. Hammasi bu ham bitta tadbir bo'lgandan keyin yana bir hafta hisoblashadi. O'sha nikohdan buyog'i bir hafta sanashadi. Bir hafta bo'ldi-ku o'sha nikohdan keyin. O'sha kuni keyin borishadi. Ana keyin to'y haqiqiy to'y boshlanadi. Bu nima uchun haqiqiy to'y? Bu rostakasimga o'sha hamma mehmonlar atagani olib keladi kelin kuyovga. Masalan, baraka siz nima atagansiz? Hech narsa atamadim. Sabat xon siz nima? Shuni so'zlarim ataganman. Ana shundan keyin to'y nima bo'ladi? Keyin 40 kundan keyin chillasi chiqdisi bo'ladi. Bu ham bir to'y bo'ladi. Aytdim. Uzoq cho'zilar ekan to'ylar. Uzoq to'y. Qiz tomon kuyovga har kun taom olib boradim sizlarda. Bizda shunaqa. 3 kun olib keladi. Bizda 40 kun. Andijonda ham 40 olib boradi. Akasatobizdagi 40-chi kunda haligi nima yana to'y bo'ladi aka. Endi mana 3 kun olib kelsa, keyin kuyovni yana haligi chalari qilishadi akajon. Keyin yana bir haftadan keyin yana bo'ladi. Xullas yana 40 kun davom etadi. Hammasi chaqirdi, tog'asi chaqirdi. Sa'atkorlar uchun yaxshi joy. Ko'rgan joyga tillarni taqib-taqib kelaveradi. A, Buxorodan kuyov qiling deyshadi. O'zi Buxoroga kelin bo'lish kerak ekanda. Yuribsizda sizda. Shunday go'zal urf-odatlarimizga ko'z tegmasi. Hammasi ixcham, bo'lgani yaxshi avvalo. Eng muhimi yoshlarning baxti, iqboli. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Tashrif uchun rahmat. Maza qildik, maza qildik. Bayramda Buxorocha gapirdik, zo'r bo'ldi. Biz ham o'rganib oldik. Shu bo'lopti bilan ketopdini eslab qolsangiz, bo'ldi u yo'q. Buxoroga kelamiz qolamiz. Bo'ladi. Shunaqa. Bo'lopti. Har birimiz qayerdan bo'lishimizdan qat'iy nazar bitta yurtni, bitta zaminni farzandlarimiz. Shu ona O'zbekistonimizga ko'z tegmasin. Siz u biz esa har birimiz o'zimizni kasbimizda yuksak muvaffaqiyatlarni quchib, buni zamirida shu yurtga xizmat qilishlik sharafiga sazovor bo'laylik. Mazmunli suhbat uchun, tashrif suhbat uchun. Ha, albatta. Katta rahmat. Jonli jurolarga aytu, alohida rahmat. Tashakkur. Endi sizlarning ham ko'lingizda shubhasiz go'zal niyatlar bor. Mana xalqimiz tomosha qilyapti. Marhamat, bildirishingiz mumkin. Avvalambor yana bir bor aytaman, yurtimizga ko'z tegmasin. Bayram barchani xonadoniga muborak bo'lsin. Hammani xonadonida mana shunaqangi Navruz bo'lsin. Haligi to'rt fasl bir yil davomida har yili har kuni har hafta Navro'z bo'lsin. Ilohim. Sog' bo'ling. Hamma sog' salomat bo'lsin. Kirib kelgan Navro'z hammaga muborak bo'lsin. Omonat dunyoda hamisha omon bo'lib yuraylik. Omon dasturida bizani taklif qilib mana shunaqangi kayfiyat ulashayotgan aziz ijodkorlar har doim sog'omon bo'linglar. Rahmat. Ijodingizga ko'z tegmasin. Yaxshi kunlarda ko'rishib yurish sizni bizga nasib qilsin. Yangilanish faslida yangicha ijod bilan teletomoshabinlarning ko'nglini olasiz degan umiddamiz. Rahmat. Endi Gulshanxonni bir sahnamizga taklif qilsak. Yaxshi bo'lardi. Bularning go'zal qo'shiqlari ko'p, Didor Shirinda ham qo'shiq kuyladilar. Hozir rosa ijodlari qaynagan payt. Oo, qanday qo'shiq ijro etasiz Gulshanxon? O'zimizni o'zbekona o'sha hammamiz yaxshi ko'radigan qo'shiq. Hozir sizlar bu qo'shiqni bilasizlar, men aytaman. Daryodan oqib keladi shoda marvarid. Shu qo'shiqni aytib bersam maylimi? Bemalol. Bajonidil eshitamiz. Marhamat. Biz ham sog'ingamiz bu qo'shiqni. Yana bir bora sizlarga katta rahmat, sog' omon bo'linglar. Rahmat, sog' bo'linglar. Sahnamizga chorlaymiz. Shoda marvarid, ruparamda o'ltirar qoshiq
Katta rahmat Gulshan xon ijodingizga hech qachon ko'z tegmasin. Rahmat. Qadirdon qo'shiq, go'zal ijro. To'g'ri. Ofarin. Bayram yana bir bor muborak bo'lsin. Azizlar, biz esa dasturimizni davom ettiramiz. Bizdan aslo olislashmang.